güzel etini akıllar yine. Hani o bu natile. Beş kaşka diyenimiz bu olsa, yani kaşkasını karayla ok joyu, şu beş de joyu da kalır. Soru ayağı da, yani bana şu peşene kısmı da. Yerden bana bahaybet kuşkorlarımız hem var, soğuluklarımız hem var. Kuşkor görüyorsun ya, bol ediyen kuşkorlar. Yani beni yaltıramaya çok çıkıp getirdiler. Yaltırar. Bana pres açıldı. Oraları geçe göstereyim, bana kumlu yan tohumunu. Bana, bir gene ut putu yok ama aslında. Yan toh. Bu firmamızı kursatken ben, kurgen bu salarızı bir yerde kattı kattı bukalar baylanıp durardı. Bu bukalar satılıp, hazır günde bana ornege yenge bukaçalar bağlanıyor. Bu yanda klinikamızı şu köçe tomondan ko'rinishi. Bu tomonda ayollar, bu tomonda ise erkaklar. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak hastalıkları, yürek kan tomir kasallikları, asab kasallikları, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'zma kasallikları, psoriaz kasallikları bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00 99lik kod bilan 406 00 80 manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Assalomu alaykum hurmatli qadrdonlar, hurmatli obunachilar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Barchaga kunlaringiz xayrli bo'lsin. Bizni kuzatib turganlar, tanjonlar soni kecha ko'pchilik komentariyada so'rabdi, ilgari kungi videomizda shu tuyalarni ham ko'rsating. Qanaqa bir oziq edi tuyalaring? Mana shu tuya sutida davolanayotganlar qiziqyapti deb so'rashdi. Tuyani pashaqlab yuribdi. Bu tuyani o'rgatyapti Ablaz ekan hozir qo'lga. Mana. Unga tushyapti tuyalar. Güzel değil mi? Ne makalar ki? Hani o bu nasıl? Kim güzel ama ki o mu ki? Ne makam okçu? Ke. Ablaz aka tizimiz. O'rgatyapsizmi? Bu inson tanisizlar Qashqadaryoda eshak mingan odam mashhur bo'ladi biz bilan. Habilla akam doktor. Mana besh qashqa. Ay jonivor. Juda ham go'zal bo'lib katta bo'lyapti, ko'z tegmasi. Ilom. Hamma shunaqa toylar nasib qilsin. Turishini qaranglar toyni. Toymisan toyda o'zi ham. Jonivor. Davolasa keyingi yildan minishni boshlanadi bu to'y. Xo'p, mana tuyalar.
Hozir qisqacha tuyalar ko'rsatdim, hozir yeydigan oziqalarini ham ko'rsataman buni. Ularni. Hop, endi men sizlarga tuyalarda yeydigan oziqalarni ko'rsataman. Shuncha ko'rsatganimga qaramay yana so'rashibdi. Hop. Toy yo'q, toyni qaranglar, toydi. Toymasan toyda o'zi ham. Besh qashqa deganimiz bo'lsa, mana qashqasini qaranglar, oq joyi shu 5 ta joyda xolos. To'ro oyog'ida, endi mana shu peshana qismida, bosh qismida oq dog'i bor, shuning uchun 5 qashqa deyiladi. Xo'p. Tuyani yeydigan oziqasi. Bu yantoq deyiladi, mana urib olib kelingan. Mana tushungan odam yaxshi biladi yantoqni. Bilmaganlar bitta oddiy o'sha ko'chalarda o'sib yuradigan, o'sadigan tikan. Hozir mana haligi halimsher kunda 195 kilometrga borib keladi. Shu ishchilarni olib borib keladi. Yantoq o'rdirgani shu Jamashu tomonda nozi o'rilyapti. Namangan viloyat. Mana shu mana yantoq press deydi buni. Mana. Mana shu yantoq mana. Yantoqlar press qilingan. Toza yantoq. Daje e'tibor beringlar, orasida mana begana xashay xushay yo'q. O't o'lan yo'q begana. Hammasi mana yantoq. Bemalol mana ko'rishlaring mumkin. Bu o'sha aynan qiziqqan insonlar. Bizga ko'rsating shu tuyani yeydigan oziqasini nima bilan oziqlantirasizlar? Tuya yantoq yeyish kerak ekan deb juda ko'pchilik aytdi. Bu oqlarga e'tibor bermaysizmi? O'sha tikanli guli. Mana bu oq qirovga o'xshab turgan narsalar o'sha tikanaydi guli. Mana shu press. Mana misol uchun bitta pressni hozir ochib ham ko'rsataman sizlarga. Mana press ochildi. Oralarigacha ko'rsataman mana polni yantoq mana. Mana begani o't-put yo'q hammasi. Yantoq. Mana. Qarang, qo'ysimon bo'pti. Yo'g'a. Butaloqlar. Mana qiziqqan insonlar ko'rib olishlari mumkin. Mana shu yantoqlar. Bu dumbil. Qo'ylarga yem qilib beriladi. Keyin mana o'tga ko'zi tushganlar, mana selyoska ko'zi tushganlarga, yo'q, somonga ko'zi tushganlarga ham bir aniqroq bo'lish uchun hozir ko'rsataman. Bu asosan qaysi hayvonlarga berilishini ham ko'rsatib olaman. Ya'ni chunki odamlar noto'g'ri fikrga borib qolmasligi borib qolmasin degan maqsadda ko'rsatyapman. Hali odamlar ham borda, begona o'tlar turibdi-ku. Batta tuyadan tashqari boshqa chorvalar ham bor. Shu mol qo'ylar bor, shu mol qo'ylarga beriladigan o'tlar ular. Lekin tuyalarni o'ziga faqatgina yantoq beriladi. İyi ko'rgansizlar azizlar, biz daladagi tuyalarda ham ko'rsatganmiz, mana bunaqa buqalarga beriladi bu o'tlar. Voy, ko'rsatgan selyoslarimiz boshqalar, tuyalar bo'lsa faqatgina yantoq edi. Bu fermamizni ko'rsatganman, ko'rgan bo'lsalaringiz bu yerda katta-katta buqalar baylanib turardi. U buqalar sotilib, hozirgi kunda mana o'rniga yangi buqachalar bog'langan. Nima deydi? Hali
Bakuvga tashalgan deydimi? Endi chorva bilan shug'ullanadiganlar biladi. Aynan mana shu buqachalar uchun boyagi yem hashaklar beriladi. Lekin yantoq faqatgina tuyalarga beriladi. Endi haligi dalada dalada ko'rgansizlar, ko'rsatganman. Agar ko'rgan bo'lsalaring, o-o. Yo jomonda shu qo'riqxonasida ko'rsatgan tuyalarimiz bor. Ular erkak tuyalar, bo'g'oz tuyalar, shu batta umuman sog'ilmaydigan, foydasi tegmaydigan tuyalarimiz. Ular dalada yuradi. Ular nima bo'lsa yeb yuraveradi ular dalada. Yantoq bormi, sho'ra bormi? Bu to'g'risini aytish kerak. Chunki u tuyalardan foyda yo'q. Faqatgina shu erkaklari, shu bo'g'ozlari u yoqda yuradi. Sut beradiganlari, yosh butaloqlar aynan mana shu Sarbon shifoni fermasida yuradi. Mana shu klinika mana. Mana Qizil tong klinika. Orqa tomoni mana ferma. Bemalol bemorlar kelib ko'rishi mumkin mana. Oxirini ichini ham ko'rishlaring mumkin. Topdingiz mana shu yantoqlar berildi tuyalarga. Keyin ko'pchilik, voy palonchi tuyiz ozg'in ekan, boqmabsiz. Siz u tuyani semiz araligiga qaramang. Bu yerda insonlarga berayotgan foydasiga qarang, bo'ldi. U odamda ham hali semizi bor, menga o'xshagan arig'i bor. Odamzod ham har xil. O'tgan safargi videoyimizda ham tuyalarga rahming kelsin, nimaga narsa bermaysanlar, tuyani boqish foydalanyapsan deyapti-ku. Ha endi uni og'ziga qarab turmaysiz-ku, berasiz, yegancha yeydi. Inson ham xuddi shunaqa. Kimdir bahaybat bo'ladi, kimdir arvoq bo'ladi, tan joni sog' bo'ladi. Esa mana qo'ylar. Agar qiziqib qolgan odamlar bo'lsa, sotib ham yuboraveramiz. Lekin aloqaga chiqsalar, mana qo'zilari ham bor. Bu yerda mana bahaybat qo'chqorlarimiz ham bor. Sovuqlarimiz ham bor. Qo'chqor ko'ryapsizlar. Bo'ladigan qo'chqorlar. Ammo mana yaltiramachok chiqib ketibdilar. Yaltirashini qarang. Buyoqda sigirlar. Mana ko'pchilik qiziqqan insonlarga, savollarga men qo'ldan kelgancha javob berdim. Xullas, tuyalarimiz mana shunaqa yantoq yeydi. Bu fermada tuyadan tashqari boshqa chorvalar ham bor, mana boqiladi. Qiziqqan insonlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, klinika bilan qiziqqan insonlar, asosan bizni bu Sarbon shifo klinikamiz shu ichki kasalliklar bo'yicha davolaydi. Shu onkologiyadagi kasalliklar, jigar sirrozlari, mana gepatitlar, undan tashqari yurak qon tomiri, undan tashqari mana bel og'rig'i, oyoq og'rig'i bilan keladigan bemorlar bor. Saxr, davleniya, har xil turdagi kasalliklar, borinki jamiki ichki kasalliklar bo'yicha bu klinikada davolaniladi. Bu endi klinikamizni shu ko'cha tomondan ko'rinishi. Bu tomonda ayollar, bu tomonda esa erkaklar. Bu tomon mana shu yangi qurilgan tomon, lyuks tomon hisoblanadi. Shu konditsioner, televizor hamma yo'q, ichkarida hammom, tualet hamma yo'q bilan obezbechit qilingan. Bu tomonlarimiz mana erkaklar tomon. Mana o'sha Sarbon shifoga asosiy kirish qismi. Bugun bizda qanaqadir shunaqangi chiroyli yomg'ir yog'yapti, sepsilib. Hamma mana hozir ichkarida dam olyapti. Xormiya opa, charchamayapsizmi? Shunaqa gaplar azlar, mana qiziqqan insonlarga ko'rsatdik. Qo'ldan kelgancha juda ko'pchilik so'ravordi. Haqiqatda juda ko'pchilik qiziqyapti. Shu quloqdan quloqqa eshitib, tuya yantoq yeyish kerak ekan, yantoq yeyish kerak ekan. Batta tuyalar o'zi nima yeydi, nima bilan boqasizlar? Shu yantoq yeydimi, yantoq yesa foyda qilar ekan degan insonlar ko'p bo'ldi. Shu insonlarga bir javob tariqasidan video qilib ko'rsatdim. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like tayamaysizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayr. Juda katta yangiligim bor, sizlarga tez kunda albatta xabarini beraman.
inşallah dahilese xursandchilik bilan yetkazishga harakat qilaman. Ko'rishguncha xayr hamma-hamaga, sog' bo'linglar azizlar.